Sababi nima shuni? Savol, просто Eshitolmadim. so'rayapman. Sababi nima? 15 ta komanda Sizlar bor-u. bilan otishgimiz keldi. Yo, sizlar bilan otishgimiz keldi. Qarasak, kattaroq komandalardan bitta sal sizlar eplashimiz mumkin ekan. Qolgan komandalar normal kuchli o'ynaydigan, haqiqatdan zo'r o'ynaydigan komandalar ular. Kesh to'rt o'yin, qara, eshit. Balandroq, keyin Eshit, ey Zaybal, to'yt hozir qo'yib beraman. Otishga kelyaptimi? Otishga kelyaptimi? Otishkilaring kelyaptimi? Gapiringchi, gapiringchi. Otishkilaring kelyaptimi? Nima deyirgan? Kirishgin o'yinga, Sarvar, kirishgin o'yinga. Mana men senlarga otish qo'yib beraman. Mana 4ga 4 otishasan maza qilib. Ya'ni по жизни mana bunday o'yin, bunday otishmada kim ekansanlar? O'yiningni o'yna bo'lmasa biror diskotaga tushmay. Yibbanashga jalab. E, mana bu hozir to'ta, to'ta, болтать qilishma Ali, hozir. to'xtab turing, Ali. Болтать qilishma, Ali, mana to'xtab 4ga 4 turing. otishamiz hozir senlar bilan, xo'pmi? 4ga 4. Qani bir xalq ham ko'rsin, по жизни kimsanlar jalab. Qo'qonliklar ham ko'rsin senlarni Kim kimsanlar. ko'radi? Qani yana to'rtinchi? Evil qani? Ha, 2 kundan beri mana shu buyunamiga skelar tushyapti, ruin qilyapti. Uni endi skelar. Bitta minus, yarimta minus, bitta minus qilib ketyapti. Gandonlar. Opoynamiga sizga tarakanlar. Amini chiqarib yubordi bugun настроение. Evil biri bo'lsa, ikkinchisi shu bo'ldi jalab. Men бля, пиздец. Нахуй. Og'zingga qo'tag'im bo'q moshinalar jalab. Hayechkalar otib o'ynashgan. First point for the red team. O'rtada ikkita. Otishasanlarmi? Balan joni yo'q, hech qaysisi. Shu terish kerak emas bularga. Yana ikkita chiqyapti. Chiqarmash kerak uydan bularni. Dalboyib hech qilmabdi. Uyda qamaldi bular. Uyga qamash, chiqarishmi? Killing spree for Ommaga the chiqmabdi. blue team. Yibam, popdi bular. Bittasi push qilmoqchiman. Tepamda urib yuboringlar. O'rtadan chiqdi. Yon ekan buni. Bo'ldi, bo'ldi. Chiqarishma, amladi. Jon yo'q sendagina, Sarvar. Boshqa sotib qo'ydi. Tezroq kelish chiqarmayapmiz. Tepamda turibdi, tepamda qarab. Nariyoqqa o'tish tezroq. Og'zingga qo'tag'im. Bomishlar jalab. To'rttasi ichiga Vagon ichida bor. Shot erishma, e, shot bekor berishyapti. Позже же заходишь, да? Не заходите, пацаны. Хотя не считает, получается, получается. А, лучше пусть позже заходит тогда. ПТС не будет считать. Да. Urib yuboringlar. Og'ziga berish bor, 9 shot bular uchun vasha katta shot u. The blue Все, давайте, team пацаны, я is пойду in the lead. ультимейт поиграю. Yo, bitta narsani tushuninglar-da, jalab manaqa yibanlar tushib olib bizni ruin qilyapti, onangni siskanglar, chat jalab, zaybal qilyapti, ko'rinmayapti-da efirda sizlarga. Onangni siskanglar deb na lut qila olyapmiz, na boshqa qila olyapmiz. Bu amlar lut qilib yana Alo. qochib ham ketyapti. Dada. Hozir hayda uchiraman, podyomdagini. Bittasini urdim patyonda. Oqartiraman, oqartiraman. Hozir oqartiraman seni. Chiq, chiq oqartirdim. Menda Yo'q, bittasi yo'q lekin. ekan. Hajamda. Chiqdi orqadan. Jon yo'q. Hammaga sikishib yuboraman, kelib bo'ladi. Qo'qonni позор larini jalab. Killing Ебалар. spree for the Росокка, blue team. Росокка tushadi dedi, Росокка dedi. Росок deb men endi eshitdim jalab, Росок degan sportga сука. Tag'in. Yo'q, 20 PTS отрыв qilib yuboruvdik bugun ham. Гандон lar tushib ikkita odam minus qilib ketdi. The blue team is heading to a perfect win. Bu nima bo'lyapti? Voy, yiban sezdirib ezilib qoldim. Yo'qlar. Центр da bittasi nima qilyapti? Yuzma, hali yetib chiqib olganini qara, doktor. Bajaralari. Hop, buyugini ham egil kel, sopmoyni ham egasi keladi. Bor, to'rttani ikkita o'ladilar. Гандон lar. Yana chishladi, yopishimiz mumkin achanda chilarga qo'taq. Qo'tag'im bo'lmish jalab. Короче, turnirga keladigan bo'lsak, bolalar, biz игрок larimiz bitta ikkitasi мандраж bo'ldi, to'g'risi. Keyin mana qilib таракан lar заебал qildi. Har kattada minus qilib, har katkada minus qilib таракан lar. Notlarga qanday qaraysiz? Notlar oldingidaqa kuchli emas. Not Batcherni berib xato qildi. Batcherni chiqarishib yuborib xato qildi. Notda hozir close fighter yo'q-da, tashir yo'q, prям tashir yo'q. Flex olgan, который PUBG'ni tashlagan odamni olgan, 50 yil PUBG tashlab, yana qaytib Takenovni olgan, Takenovni насчёт bilmayman. Tommy'ni o'zi bor. Close fight turmasi ham unaqa close zo'r o'ynamaydi. И Hardboy. Hardboy menimcha fragger, close fighter emas u ham. Notga o'sha yetishmayapti. Hard olgan, Batcherni qo'yib yuborishmagan bo'lganda not to'xtatib bo'lmardi. Batcher nima bo'lib chiqib ketdi o'zi notdan? Xabaring yo'qmi senlar? Yo'q. Kimga xabari bor, chat? Chiqadigan emas edi-yu, нормальный inoq edi-yu ular.